20 million. 20 million uchun. Ana bo'lmasa, dastlab kasi bilan. Dastlab kasi bilan. 20 million. 20 million xariga o'tib ham beraman. Xariga o'tib berasiz. O'tib beraman. Vodiy bo'lar dastlabki asi ham ichida. Barakasini bersin 20 millionga. Deb obunachilar, hurmatli bizni kuzatuvchilar. Sizlar kutgan, sizlar sog'ingan. Mana biz yana Ibrohimjonning firmasiga kelganmiz. Bo'zaylar chiqishni boshladi. 2024 yil 21 avgust hafta kuniga chorshanba. Kuninglar xayrlik, barakatlik, umringlarga, xonadoningizga, chorvilarga baraka tilagan holda. Buzaylarimiz oldi chiqyapti. Baqmaqlari tumshug'ini oldigacha borgan. Ovlasiz simental desiz, simental. Manaqa german desiz, germanlaridan. Xudo xolasi olganda uyga, olmagan tushiga. Telefon nomerlari 90 5013 44 66 aloqaga chiqaverasizlar. Mollarni bugun maza qiladi. Agar kimidir molini suti ko'p bo'lsa, qo'shaman deydiganlarga qo'shib bo'lsa ham bo'laveradi. Mana ham sutni, ham qo'lda ham ichaveradi, ham bular inani, boshqa inani yemaveradi. Muqori oyoq qo'llarini kuchliligini quyonga o'xshab yotibdi. O'ta dahshatlar. Xo'x, necha oy desangiz hammasidan bor. Xudo xolasa maza qiladigan kun bugun. Mana simental desangiz, simentallar sigir qilib olaman desangiz, ash 50 million, 40 million deydiganlarni bolalaridan. Xudo xolasa bularga ham ozgina sabr qilib, jicha kutib tursangiz, bular ham xuddi shunaqa mollar bo'lib qoladi. 50 million, 40 millionlik mollar sizni uyingizda bo'ladi. Mana ular nima deyapti? Mana bu zaylar qo'rqitaman deyapti odamni. Yurish turishida. Ko'z tegmasin iloyim. Hammamizga nasib qilsin iloyim. Muqarrar mana, endi oyoq qo'li uzun dahshatlari kelyapti. Mana u ham yomon chiroyli ekan, mashina ham o'ta katta molni bolasida, qarang. Bu yaqin Ibrohimbek ukamiz endi tushuntirib beradi. Har safar yetalasiz, bu safar mazza qilsinlar aka, ko'rib mazza qilsin deyishyapti-yu. Ibrohimbek, assalomu alaykum. Uka, yaxshimisiz? Tuzimsiz? Sizlar bilan charchamay. Xalq xizmatida. Charchamayapsizmi aka? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Zo'r, Xudoga shukr. Bugun narxlar bomba bo'lsa kerak. Maqsad tirs-tirs sotish. Sotish. Buni maqsad sotish. Bu mollar o'zini o'zi maqtaydigan mollar. To'g'risini aytsam, Xudo xolasa pullari ham juda ham yengil bo'ladi. Ellarga dastavkasi desiz, hali ham Ibrohimjon asha, bitta olsa ham, ikkita olsa ham, vodiy bo'ylar dastavkasi. Siz o'ylanmanglar dastavkasi. Ibrohimbek ukamiz o'ylansin, olib borib beradi. Darvozangiz bo'lsa bo'ldi, shunaqa darvozangizdan olib kirib beradi, Xudo xolasa. Ibrohimbek, qasimdan boshlaymiz uka endi. Ma'lumotlar. Darvozalardan boshlaylik, xunashimdanmi? Bo'pti, odamlar ko'proq novvosga qiziqadi. Bizga o'xshagan dehqonlar sigir qilaman deb xunajinga qiziqa. Novvosdan boshlaylik. Bo'ldi aka. Bitta o'zingiz aytasiz, oylarini, Xudo xolasa, qanaqa ma'lumotlarni berishni o'zingiz yaxshi bilasiz, o'zingiz bilasiz, sut ichadigan sut ichadi deysiz, ichmaydigan ichmaydigan deysiz. Lekin mollar haqiqiy mazza qiladiganlar. Qana aka, mana shu uchovi novvos. Uchovi novvos, turishini qarang. Uchovi novvos. Mana qarang. Bir-biridan zo'r. Bir-biridan zo'r, bir-biridan chiroylik, bir-biridan dahshat. Uka, bular sut ichadi. Bular sut ichadi. Bular uchovi sut ichadi. Necha oylik Ibrohim? Uchovi ham novvos. Oylik emas bular. Aha. Eng kattasi mana shu 15 kunlik, nargilari 12 kun, 3 kun. Ha, eng kattasi mana shu bo'kirgan. Mashinamiz 15 kunlik, lekin bu ham dahshat ekan-da. Qolganlari 10 kun, 12 kunlik, mana u ham zo'r narsa. Ibrohim, manzilda aytib o'tgan Andijon viloyati Shahrixon tumani O'rta Sharxon mahallasi 95 013 44 66 aloqaga chiqib ko'rasiz. Telegram, WhatsApplari bor. Xudo xolasi o'ta dahshat ekan aka. Buni qarang. 15 kunlik bo'lsa aka. Bunaqa bo'lmaydi ancha muncha deding. Xudo xolasi. Aha. Nima qilam? Uchoviga bitta narx aytamizmi? Addeni. Ayting Ibrohim. Olgan odam bugun siz duo qilib qo'ysa, arzon qilib ayting, yopishtirib ayting. Maqsad sotib qo'ysa. Biz obunachilar. 20 million bersin. Uchoviga 20 million. 20 million. 7 dana emas, arzon bo'ladi. O, malades, bularni o'zi tug'ilgani o'zi 700 dollar, 600 dollar bo'lyapti-ku. 20 million. 20 million uchovi. Ana bo'lmasa, dastavkasi bilan. Dastavkasi bilan. 20 million. 20 million xariga o'tib ham beraman. Xariga o'tib berasiz. O'tib beraman. Vodiy bo'lar dastavkasi ham ichida. Barakasini bersin 20 millionga. Nima dedinglar? Bekarga bo'ldi deb bemalol aytaverasizlar. Xudoim hammamizga nasib. 20 millionga ketdi vodiy bo'ylar dastavkasi ichida uchovini. Bitta olsangiz ham, uchovini bitta joyga bo'lsa ham farqi yo'q. Bittani olsangiz ham. Bittani olsa ham sotaveraman.
bitta narsa ham sotaveradi, xudo xolos. Ha, bunaqasi Ibrohimda bo'ladi, Ibrohimdan boshqasi bekor deb bemalol og'zingizni to'ldirib gapiraverasiz. Chunki ota-onasiga rahmat deb qo'ysangiz bo'ldi bularni. Nima? Bitta sotardi, bitta olaradigan Bittasini ham sotaveradi, uchovini ham sotaveradi, o'tib ham beradi. Dastavkasi ketdi inshaalloh. Lekin narxlar qanday bo'ldi? Bo'lar ekan, mujiga deyin. Ha, mana shunaqa insonlar qidirib yuruvdi-da aka deganlar aloqaga chiqsin. Olib kirib beramiz, novoslar. Bugun xalq mazza qilsin. Uchovini qarang, bir uchovini, asallarini qarang. O'zi uchovini ham bitta odamga bering Ibrohim. Ay, xudo xolasa nasib qilsa. Mazza qilsin uka. Bugun biz obuna. Xudo xolasa yengil 100 millionga sotaveramiz uchovini. Xudo xolasa inshaalloh. Kami 100 million. Kami 100 million. Ketdi mana. Buqalarni qarang. Orqalarni qarang. Mo qarang, bular shabadada mazza qilishadi. Ashta ko'rinib, bilinib turibdi. Buni xudo xolasa olganinglardan keyin katta o'lgandan keyin boshqacha rahmat aytasiz. Hozir ham rahmat aytasiz. Novoslar go'zallarini. Mo buzaylardi, qarang, katta novosga o'xshab ketaman deyapti. Mana uchovini ham qo'yvasi bir xil. Bir xil, o'ta dahshat, ha? Shunday olib qo'yvoraman. Qo'yvarlar, xuddi mana zagon qilish kerak bo'ldi. Zo'rolar qo'yvorib yursa mazza qilamiz. Xudo xolasi, mana internatlar va salqinlar ham tushib oldi-yu, bunda mollar qilib qarang, qo'qitaman deb turdi. Qulog'ini ham qarang, Ibrohim, qulog'ini ham. Mo qarang, kallani ham, qulog'ini ham. Xudo, ketdik, boshqalarni ham ko'rsatamiz. Taroqlariga ham keldik, ham simentalga keldik. Siraz. Simentalmi bu, Greenfordmi Ibrohim? Simental aka, ko'pchilik ko'rib Greenford deydi. Ha-ha. Greenfordda simental 7 xil, 8 xil bor. To'g'ri. Lekin shu xudo xolasa bunaqa parodalarda ham 7 xil, 8 xil shunaqa parodasi bor. Shvetlarda ham, ha, shvetlarda ham qorasi bo'ladi, to'g'rimi masalan? Oq shvet bo'ladi. Shunaqa. Bu simental aka. Ibrohim, egizmasmi aka? Yo'q, yo'q. Egizmas. Bu aka 15 kunlik. Ha-ha. Mana o'si 35 kunlik. Aha. Narigi shvet 40 kunlik. Narigisi? U 2 oylik. 2 oylik. U savaymi? 2 oy. Ha, bu savay. Mana bu germa. Bular hammasi xunajin Ibrohim? Hammasi xunajin aka. Bular hammasi nasldor xunajin. Xunajin hammasi sigir qilaman deydiganlarga. Xudo xolasa, mo qarang chiroyliklarini. O'ta ham dahshat. Ibrohim, bitta simentallarga narx ayting. Aka, menga qarang. Aha. Qorovga bitta ayting. Bo'ldi ya. Bitta desa kelishaveramiz. Maqsad sotish. Maqsad sotish. Uni hali 6 dan, 6 yarimdan ish kerak yo. Aha. Keling. Nima? Sizning o'g'lingiz qani? Mana o'ng qo'lda. Barakali. 22 millionga baraka. To'lovi. To'lovi bir joyga. Nima uga aka? Beraman. Bittasi so'rang, bittasini ham beraman. Pul zarilmi deyman? Pul zaril emas. Nimaga unaqa arzon qilardingiz? Ya, endi bizga arzon tushgandan keyin arzon sotaveramiz aka. U arzon tushdi deb qimmat sotmaymiz. Bo'ldi gap. Qanchaga baraka deyapti? Bizga o'zingizni foyda qilib tez aylansa bo'ldi. 95 lik 013 4466 ga. Bizga qilishyapti 24 soat. 24 soat. Bitta olsa ham ketdi vohaga. Bitta olsa ham ketdi vodiy bo'yla. Vodiy bo'yla. Vohaga kelishamiz. Kelishamiz. Vohaga kelishamiz. Chiqaramiz xudo xolasi. Chiqaramiz xudo xolasi. Qanchaga? 22 millionga. Qatgan nomard. Nomar. Bar baraka. 22 millionga xudo xol. 5 yarimdan to'g'ri keladi. Manosi ham 5 yarimga to'g'ri keladi. Aha. Manosi ham 5 yarimga to'g'ri keladi. Sevichga po'chadi puli bo'lib ketdi uka. Tilvo qilib ali. Kelgandan keyin biz uni katta edi. Uni 6 yarim million, 16 million deymiz. Aha. 5 yarim milliondan ko'proq xohlagan tanlasin. Ana bo'lmasa, xohlagan tanla. Ana bo'lmasa, bu yog'i nima bo'ldi? Otasiga rahmat. Bo'zaylar sog'lom yeb ichishlariga. Ibrohim, bular silyos yedimi? Hammasini. Ha ha, yegani yoradi. Yegani. Sut ham ichaveradi. Ey, nima deysizlar? Bugun qanaqa kun bo'ldi? Chorshanba kuni chor tarafdan kelsin debdi-da Ibrohim. Ha, sizlar ham chor tarafdan kelsin deb turib, xudo xolasa mazza qilaverasizlar. Olgan insonlar. 22 millionga to'rttasi. To'rttasi 22. Bor ekan-ku, Ibrohimdan boshqasi bekor deb asay bo'laverasiz. Mashalloh, ko'rsatmas. Bugun Ibrohim juda katta savob ishga qo'l uribsiz-da Ibrohim. Bekarga qo'yardingiz, bo'zaylardi. Ha, xudo xolasa. Maqsad sotish. Mana bo'lmas. Hammasini olgan odamga yana ham arzon qilib beradi. Simentallarni qarang, simentallar. Germanlarni qarang, bitta savay bor-a? Bitta savay. Bitta savay bor, qolgani german sementlar. Xudo xolasa. Olgan uyiga, olmagan tushiga kiraveradi. Nomer ham Zalatoy o'zlari ham dastavkasini ham. İbrahim Bey,
Endi kattalariga, pashkalariga keldik. Orqani, necha oylik? To'rt oylikmi, besh oylikmi? Uch oylik. Bir oy farqi bor. Bu besh oylik bo'g'ozni tutay yo'shlab ketibdi-yu. Yilin sovuradi. Girma. İki uyu yem girme. Manos ütte dahşet eken. Zavatsız ki tok olayken. Bu şahını küydürüş kire. Olsa küydürürmezsin. Firması bulsa küydürürsün. Hani birbirine anaka cerrah atıp. Eğer yerde anaka hocalıydı. Yer uyuda bakmakçı bulsayız. Maşında kadar. Cayda bakmakçı bulsayız. Bunu küydürüş diyem kire yok. İbrahim bunlarla süt kireymez. Yok. Onlar süt kireymez. Munkarin. Juda katta sigir bo'ladi. Mana uni qarang, orqa oyoqlari ham o'ta ham baquvvat. Qarab turing. Sigirni nima desam bo'lar? Mashinalar onalari 50 million, 40 million, 45 million narx aytilyapti. Mashinalar uyingizda bo'lsa, sizlar ham ash 40 millionlik, 50 millionlik molni bolalari uyingizda turibdi, sizda qachondir ham bo'ladi. To'g'rimi Ibrohim? Inshaalloh niyatni yaxshi qilish kerak. Xudoim beraveradi, Xudoim. Ibrohim narxlarda ayting bir yana bomba qiling chunki hammasi zo'r bo'ladi. Ayting. Qo'lim ushaba ayting, qo'lim ushaba ayting. 15 millionga baraka aka. 15 millionga baraka. 15 millionga baraka. Agar bitta oladigan bo'lsa, mosi jicha qimmat, narxi jicha arzon. Bo'ldi gap. Ikkovini olgan 500 ming farqi bor. 15 millionga. 7.5 dan. 7.5 dan kam ham bir dastavkasi ham bor. Telefon nomeringiz 95 013 44 66 66 ga baraka. Baraka. 15 millionga barakasini bersin Alloh. Ali kelim, Ali mana u do'zizni ham xafa bo'lishmasin menga. Aha. 15 millionni yalsa, mos 7 million. Aha. Buni 8 million. Ana bo'lmasa. Bitta oladigan odamga. Ikkovini olgan odam yutaveradi bugun. Xudo xolasi inshaalloh. Muzeylarni qarang, polvonligini chopaman deyapti. Otoganimda uloqqa kirib olib chiqasini ulodi. Egamni sharmanda qilmasdim. Yegon qatimi oxlasinim deyapti Ibrohim. Xudo xolasa, buzaylar gazli narsa, uzun oyoqlari istikonti ya, tikka tuyoq. Mung'arin chiroyli narsalar. Ba'bir endi to'g'ri kimdir aytishi mumkin, qimmat. Ey, 7.5 danchi, 10 daqa sut emgilarini beryapti buni. Sut emgilarini beryapti. Ibrohim maqsad sotish aka degan uchun o'ta narxlarda ham bomba qivardi bugun. Manzilimiz Andijon viloyati, Shahrixon tumani. Ey, kichkina sut emgini ham o'rta Sharxonman. Sutemgini ham o'zingizlar bozorlarda ham solishtirib ko'raveringlar bozorlarga. Mana bozorlarda ham kuniga chiqarib beryapmiz Ibrohim, to'g'rimi aka? Mana negativlar bildirmasin. Mol buniki. Pul esa sizlarniki. Xohlaganingizcha so'ranglar, buni haqqi bor aytish. Men prosta yoritib beryapman. Men o'rtadagi vositachiman xolos. Mana endi qo'limizdan kelgancha obzor qildik. Bunaqasi boshqa bo'lmasa kerak Ibrohimda o'zida ham, Ibrohimda o'ziga aytayapman-ku. Chunki bugun narxlar bu narxlar narxlardi-yu, pasaytvardi-yu. Narxlar o'xo tushib ketibdi, damonlar narxi ham. Ibrohimda bo'lib ham Ibrohimda.